Valla mana dilov ayirgan to'ylar. Tomosha qilaman. Mon chavandaz esoy. Ha ulay. Mana. Mon chavandaz, mon saman direktor. Mon ikki to'y o'g'illar dilov ayirgan to'ylar. Mon dilov o'g'illar to'ylar oldiga keldi mana. Mana dilov o'g'illar to'ylar oldiga keldi dilov. Mashina orqasiga bade, olib kimdan? Mana Dilovoy. Tashadim pas bugun Dilovoy. Qo'rqataga aytib kelib mana Dilovoyda.